Yo'q. Yaxshi. To'g'ri. Ey bolalar, assalomu alaykum. Meni ismim Nussa. Bu esa singlim Rara. Ra. Ra. Rara. Ra. E, qayerdasan? Hech qayerga ketma degandim-ku. Men shu yerdaman. Hoy, assalomu alaykum. Meni ismim Rara. Men 5 yoshdaman. Menga poyga mashinasi yoqadi. Yana suvda o'ynab suzishni yoqadi. Oyijonim meni yoqimtoy va Solihasan dedilar. Keyin men Menimcha, hozircha shu, bolalar. Assalomu alaykum.